Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kunidagi xabarlarimizni ko'rishingizni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqun. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyoda bo'lib o'tgan kun tartibidagi xabarlarni huzuringizga sunib turishimiz qanamizda diqqatlar ekranimiz bo'lsin. Atakan Arslan musobaqa maydonida Sharq Turkiston shuorini yangratdi. 4 март әркін мұшлышыш түрді дүния бокс чемпионы шәріпігі наил болған аватар Атакан Арыслан зұлымны тұсышқы қадыры болалмысан, оны пүтін дүнияға аңлат деген шуарны яңыратты. Әркін мұшлышыш түрді дүния чемпионы аватар Атакан Арыслан бүгін түшкен мұсабықсы да Түркия вә Шарқы Түркістанның қайрындашлықыны ішпаділіп, әмді дүния халқының дыққытыны Шарқы Түркістанның ғазірқы вәзетігі қарытыш үшін 20 qızıl, 20 kök ay yıldızlıq bayraq bilan musabaqa sahnesige kirdi. U yana zulümni tusishqa qadir bolalmasan, uni butun dunyoga anglat dedi. Avatar Atakan 1989 yili 8 ayning 27 kuni Turkiyaning Sivas shahrida tug'ilgan. U 7 yoshidan boshlab erkin mushlishi sohasiga kirgan. U o'z e'tiqodiga intoyin sodiq bir musulmon tanharakatchi bo'lib, hatto musabaqaga tushgan vaqtlardimi namozni vaqtida o'qishga diqqat qiladi ekan. Ва мусабақа майданыға келіштін ілгірі дуа қылыды кен. О, халықара әркен мұшлық сахасыда жасареті чәбдәстікі білен тонылған. О, 2011 елі өзбекистанлық рәқибіні еқітіп чемпион болған. Кейінкі мусабақаларды му, яқшы нәтижелеріні қолғы кәлтіргенден сірт, әр қыл фильмлерді рол еліп, муапқиет қазанмақта. Бұқытым о, бразилиялік рәқибі Джонатан Оливер білен мусабақығы түшкен. Azaba kalklaştım, atlanıp dağlar aştım, bir kurtla karşılaştım, dedi uğurlar olsun, Tanrı Türkiye'ye. Hindonezya'da Şarkı Türkistan kün tertipki keltirildi. 17 fevral Sharq Turkiston yangi nasl harakati raisi doktor Abdusalam Taklimakan Indoneziya yoshlar harakati tashkilotining taklifi bilan Indoneziya ziyoratini boshlagan edi. Doktor Abdusalam 3 mart Indoneziya ziyoratining 14 kunida Indoneziyaning Rengat shahridagi Jamik jamiyasida Sharq Turkistonning hozirgi vaziyat ahvoli haqida to'xtaldi. Oldi bilan Xitoyning 1949 yili Sharq Turkistonni ishg'ol qilgandan keyin Sharqi Turkiston xalqini izchil bostirib kelayotganligi, bo'libmi yaqinqi yillarda atalmish texnik tarbiyalash nomidagi lagerlarda Sharqi Turkiston xalqini xitoylashtirishga harakat qilishdek insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilayotganligi, Sharqi Turkistonning usti uchuq turmaga o'zgartirilganligi qatorliqlarni tunishtirdi. Saudi Arabiston Xitoy tilini darslik qilishni rasmiy boshladi. 4 март ijtimoiy uchur vositalarida tarqalgan xabarlardan ma'lum bo'lishicha, Saudi Arabistonda Xitoy tili darsi rasmiy boshlangan. Oldingi oyning 23 kuni Saudi Arabiston taxt varisi Muhammad bin Salman Xitoyni ziyorat qilib, Sharq Turkistondagi Xitoy jazo lagerlarini qo'llagan hamda lagerlarning Xitoyning bexatarligi uchun muhim ekanligini ta'kidlash bilan qolmay, yana Saudi Arabistonda boshlang'ichdan tartib oliy maktabgacha bo'lgan barliq ma'rif sistemasiga Xitoy tilini rasmiy darslik qilib bekitish haqida Xitoy bilan to'xtam tuzishgan edi. Oradan uzun o'tmay bu qarorning amaliyashganligi o'tirg'i chiqmoqda. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Kalima. Yevropa İttifaqı Birleşken Milletler Teşkilatı da Xitayni xalqaranın Şarqı Türkistanda şartsız tekşürüş elib berişiga yol qoyuşqa çaqırdı. Erkin Asya Radiosun xabarda bildirilishicha Yevropa İttifaqının yuqori derecelik əməldari Birleşken Milletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Kengişinin yığınıdı söz qilib, Xitoy rejimining xalqaro kuzatuvchilarining atalmış Uyg'ur avtonom rayonida shartsiz va to'sqinliksiz tekshirish elib berishiga yo'l qo'yishga chaqirdi. Yig'inda Yevropa ittifoqining insonparvarlik yordami va krizis ishlariga mas'ul komissari Kristos Staili Andes, Yevropa ittifoqining bexatarlik va tashqi ishlar komissari Federica Mogherini vakolatan so'z qilganda
yuqoriqi chaqiriqni o'tirg'a qo'ydi. U biz Xitoyni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Kishilik Huquq Oliy Komissarini o'z ichiga olgan mustaqil kuzatuvchilarning atalmish Xinjiangda tekshirish olib berishiga haqiqiy ravishda yo'l qo'yishga chaqiramiz dedi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Kishilik Huquq Kengashining 40-chi navbatlik yig'ini 25 fevral kuni boshlangan. Yig'inning tunji kuni Turkiya tashqi ishlar ministri Mavlud Chavusho'g'li nutq so'zlab, Xitoyni Uyg'urlarning kishilik huquqi va diniy erkinligiga hurmat qilishga chaqirgan. U Xitoyni begunoh xalq bilan terrorchilarni farqlandirishga undagan edi. Kristos Stayli Andesning bildirishicha, Yevropa ittifoqi bu navbatlik yig'inda 4 xil tashabbusni o'tirg'a qo'ydi ekan. U yig'inda Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashiga a'zo davlatlarni Birlashgan Millatlar Tashkilotining va uning vakolatlik qilguvchi organlarining voqea yuz bergan davlatlarda shartsiz va to'sqinliksiz tekshirish olib berishiga kafolatlik qilishni talab qilgan. Yevropa ittifoqi mazkur chaqiriqni Xitoy rejimi Misr, Pokiston, Saudiya Arabiston, Bangladesh, Rossiya, Hindoneziya qatorliq davlatlarining diplomatlarini, hukumat taratqularining muxbirlarini va radikal solchi partiya guruhlarining vakillarini tashkillab, Sharqi Turkistondagi atalmish kasbiy tarbiyalash markazlarini ziyorat qildirayotgan bir vaqtda o'tirg'a qo'ydi. Uyg'ur kishilik huquq tashkilotlarining ilgari surishicha, Xitoy rejimi kasbiy tarbiyalash markazlari orqali Sharqi Turkistondagi yig'ib olish lagerlarini pardozlamoqda ekan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi sobiq lager xodimi Bay Muratni yolg'onchilik bilan aybladi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi ilgari Xitoyning Guchong nahisidagi soqchilariga ishlab, 2018 yili Qozog'istonga qochib chiqqan qozoq fuqrosi Bay Muratning lagerlar haqidagi so'zlarini rad qilib, uni yolg'onchilik qilish bilan aybladi. Bu yil 39 yoshlik Bay Murat Guchongliq bo'lib, u ilgari bu nahidagi Xitoy JX organlariga ishlagan. O'tgan yili oilasi bilan Qozog'istonga qochib chiqqan Bay Murat yaqinda Nyu-York vaqtigasining ziyoratini qabul qilib, uning o'zining Guchongdagi lagerda ko'rganlarini va Qozog'istonga qochib ketish sabablarini oshkorladi. Nyu-York vaqtining 2 fevral bergan xabarda oshkorlanishicha, bu yil 39 yoshlik Bay Murat 2017 yili Guchong nahilik JX idorasiga xizmatga kirib, yo'l ustidagi bir tekshirish punktida qorovullik vazifasini o'tagan. Uning vazifasi hukumatning qari tizimligidagi musulmon azsonlik millatlarini tekshirish bo'lib, bir kuni doiralar uningga qo'li qo'yilgan 600 kishini Guchongdagi yangi salingan bir lagerga yollab o'pirish vazifasi bergan. Uning Nyu-York vaqti gazetasiga bildirishicha, bu vaqa Bay Muratning Qozog'istonga qaytishida halqaliq rol o'ynagan. Chunki uning u yerda ko'rganlari Bay Muratni qattiq cho'chitgan. Uning bildirishicha, doiralar bu o'rinlarni kasbiy tarbiyalash markaz deb atasimi, lekin u bir turma ekan. U Nyu-York vaqti gazetasiga bergan uchurida uning bu o'rinda bir tunishini uchurtib, uni tuniy olmay qolganligi. Chunki uning bak o'riqlab ketganligini bildirgan. Uning ilgari surishicha, bu lagerning hamma yerida kamera bo'lib, agar tutqunlar xoshal ko'rinmasa, balog'a qoladi ekan. U yana o'zining Qozog'istonga qochib chiqib, u yerdagi ahvollarni oshkorlashidagi sabab haqida to'xtalib, buningda mening mas'uliyatim bordek his qildim. Chunki bak ko'p kishi bu lagerda iztirob chekayotdi degan. Lekin Nyu-York vaqti gazetasining xabarida bayon qilinishicha, Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Hua Chunying Bay Muratning Guchongda amallik xizmati ishlaganligini e'tirof qilgan. Ammo uning soqchida emas, bir bozorning amallik xizmatini ishlaganligini ilgari surib, uning so'zlarining hammasi yolg'on degan. Xitoy rejimi lagerlar haqidagi xabarlarni rad qilsimi, lekin xalqaroning bu o'rinlarda mustaqil tekshirish olib berish talablarini izchil rad qilib kelmoqda. Chapchal yoshlari suvning'i surgun qilindi. 4 mart Xitoyning Over Jiangsu to'ri xabaridan ma'lum bo'lishicha, Xitoy tajovuzchilari ishqi o'rinlashtirish nomi bilan Sharq Turkistonning Eli oblasti Chapchal nahisidan 433 Uyg'ur yoshlarini Jiangsu o'lkasi Suning nahisiga surgun qilgan. Xitoy tajovuzchilari yaqindan beri Sharq Turkiston xalqining oilasini parchalab, Sharq Turkiston madaniyatini yo'q qilish hamda Uyg'urlarning sonini azaytish uchun bir tarafdan lager va turmalarga tutqun qilishni zo'r kuch bilan oshirsa, yana bir tarafdan Uyg'ur yoshlarini Xitoy o'lkalariga surgun qilishni tizlatmoqda. 2-oyning 26 kuni Xitoy tajovuzchilari yana Sharq Turkistonning Eli oblasti Chapchal nahisidan 433 yoshni Xitoyning Jiangsu o'lkasi Suning nahisiga joylashgan Xingjian qurilish guruhiga surgun qilganligi oshkorlandi. Xitoyda avj olayotgan zo'r ko'lamli diniy ziyonkashlik temasidagi yig'inda Uyg'urlar masalasi nuqtaliq muhokama qilindi. Erkin Osiyo radiosining xabarida bildirilishicha, 4 mart kuni tushdan burun Amerika Davlat Majlisida
Xitoyda avj olayotgan zo'r ko'lamli diniy ziyonkashlik temasida doklad berish yig'ini ochildi. O'xshash bo'lmagan 10 nechta xil diniy e'tiqod va kishilik huquq tashkilotining o'rtaq boshqaruvchisi bilan yangidan vujudga kelgan Xitoydagi diniy e'tiqod haqlarini olg'a surish birlashmasi tashkillagan bu yig'inda Xi Jinping hokimiyat beshig'i chiqqandan keyin diniy e'tiqod erkinligini cheklab, diniy jamoatga ziyonkashlik qilishda madaniyat zo'r inqilobi davridan buyonki eng qabohatlik bir davrni yaratganligi. Bu jihatda Uyg'urlarning eng zo'r badal to'layotganligi bosh tema bo'ldi. Bu qitimgi yig'inga alohida ishtirok qilgan cho'ng siyosatchilardan biri Amerikaning xalqaro diniy e'tiqod erkinligi ishlaridagi bosh elchisi Sam Brownback apandi edi. U yig'inda alohida so'z qilib, diniy e'tiqod haqlarining insoniyatning eng muhim haqlarining biri ekanligi, insonlarning diniy e'tiqodga ega bo'lishi yoki ega bo'lmasligi shu shaxsning ixtiyoridagi ish ekanligini, hech qanday shaxs yoki hukumatning bu haqlarga daxli taruz qilishiga bo'lmaydiganligini, jumladan bu haqlarni o'z qonunida rasmiy e'tirof qilgan hamda bu haqdagi xalqaroliq ahdinomalarga imzo qo'ygan Xitoy rejimining amdilikda oshkora holda bu haqlarni ta'qib qilishiga sukut qilishga bo'lmaydiganligini ta'kidladi. Shu qatorda so'zga chiqqanlardan pensiyaga chiqqan sobiq davlat majlisi a'zosi Frank Wolf apandi hayajon ichida o'xshash bo'lmagan diniy e'tiqod jamoatining zolim hukumatning diniy zulmiga qarshi bir yoqidan bosh chiqarganligini qizg'in olqishladi. U navbatda diniy zulm sababidan millionlagan Uyg'urning lagerlarga nazarband qilib etilganligini, hozir bu tutqunlar orasida nurg'un sondagi Uyg'ur go'daklarining borligini aytib kelib, Xitoy rejimining amdilikda chat allarda Kongzi instituti barpo qilish nomida Kompartiyaning mushxildagi zolimlik ideyasini dunyoga targ'ib qilayotganligini, bu o'rinlarda Uyg'urlarning vakillari yoki boshqa diniy jamoatning vakillari so'z qilishga taklif qilinmasa, bundoq institutlarni Amerika tuprog'idan qo'g'lab chiqarish lozimligini aytganda, zaldi guldiras olqish sadosi yangradi. Bu qitimqi yig'inda nuqtaliq muhokama qilingan yana bir masala Uyg'urlar duch kelayotgan diniy zulmlarni ijro qilguvchi Xitoy amaldorlarini jazolash hamda Xitoy rejimi ijro qilayotgan zolim siyosatlarga hamdamda bo'layotgan Amerika shirkatlarini tekshirish masalasi bo'ldi. Washingtondagi Uyg'ur kishilik huquq qurilishining tashqi ishlar direktori Luiza Giriv xonim bu vaqtda maxsus so'z qilib, Yarshari Magnitskiy qonunini Uyg'urlar diyoridagi bir turkum Xitoy amaldorlariga tatbiqlash haqida Amerika tashqi ishlar ministri Mayk Pompeo va Amerikaning moliya ministri Steven Mnuchinga bu vaqtda maxsus maktub yo'llaganligini, mazkur qonunni ijro qilishning vaqti kelganligini yana bir qatim ta'kidladi. Yig'inda bir qism Uyg'ur guvohchilar, shundaqli sobiq Xitoy saqchisi Falun Gongchilardan yaqinda Xitoy turmasidan quyib berilganlar guvohlik berib, Xitoydagi diniy ziyonkashlikning tafsili ahvolidan ma'lumot berdi. Ichki ishlar ministri Sulaymon Soylu Zaytinburnuda xalqqa xitob qildi. 4 mart Turkiya Jumhuriyeti ichki ishlar ministri Sulaymon Soylu Istanbulning Zaytinburnu rayonida ochilgan yig'ilishga ishtirok qildi. Yig'ilishga Millatchi harakat partiyasi Zaytinburnu rayoni raisi Habib Kapici o'g'li, Adolat va taraqqiyot partiyasi Zaytinburnu rayoni raisi Abdul Salami Delibalta, Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyati raisi, qo'shimcha Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatulla O'g'izxon va ko'p sondagi Uyg'urlar ishtirok qildi. Yig'ilishda ichki ishlar ministri Sulaymon Soylu so'z qilib, biz Balqondan o'ttir Sharqga qadar, o'ttir Osiyodan Sharq Turkistonga qadar bir ongdagi millatlar bizning dardimiz ularning dardi dedi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh atki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shunaqa program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmat tashkilotlariga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.